Jaloliddin Ahmadaliyev, Onu bola cosplay qilib yurardi shekilli menimcha. Botir Qodirov yoki Shohjahon Jo'rayev. Osh bilan mastavani solishtirdingizda. Qaysi birligi osh, qaysi birligi mastava? O'sha kommentariyada xalq o'zi, muxlislar o'zi yozsin. Men ikkalasini ham tanlamayman. Jasur Umirov yoki Janob Rasul. Jasurmi? Dilfuza Ismoilova yoki Guli Asalxo'jayeva. Dilfuza Ismoilova. Shohruxxon yoki Ulug'bek Rahmatullayev. Shohruxxon. Nilufar Usmonova yoki Ziyoda. Конечно, Ziyoda. Yulduz Turdiyeva yoki Gulsanam Mamazoitova. Baribir Yulduzning ovozi kamroq uchlaydigan ovoz, shuning uchun Yulduz Turdiyeva. Dilshod Rahmonov yoki Xurshid Rasulov. Dilshod aka deymiz endi. Ummon yoki Benom. Benom. Hamdam yoki G'aybulla Tursunov. G'aybulla Tursunov. Dilimi yoki Bobur Mansurov. Bobur deb qo'ya qolamiz endi. Bobur baribir ko'proq mehnat qilyapti deb o'ylaysiz. Shahzoda yoki Sevinch Mo'minova. Sevinch qizaloq deb o'ylayman. Doston Ergashev yoki Jaloliddin Ahmadaliyev. Конечно, Doston ashula aytib mashhur bo'lganda, uni bola cosplay qilib yurardi shekilli menimcha. Jaloliddin Ahmadaliyev. Bu yo'q edi shekilli bu bola. Menimcha yo'q edi, yana bilmadim. Aniq yo'q edi, men eslayman. Umuman gitaristlar yo'q edi. Shukrullo Isroilov yoki Avaz Oxun. Shukur aka deymiz, chunki Shukur aka ustoz san'atkor.